tabletka suvini ichgandan keyin homilador bo'lsa bo'ladimi sirasi debdi. Yo'q. Sirasi homilador bo'lish uchun birinchidan er kerak. İkinciden sağlam tana kerak. Üçüncüden er ham sağlam bo'lish kerak. Sirasi homilador bo'lish uchun har ikkala tomon jinsiy yetilgan, sog' salomatligi qayd etdik. 90 dan yuqori foiz bo'lish kerak. Muammolari bo'lmaslik kerak. O'shanda bittada homilador bo'lib ketishi mumkin. Lekin tabletkalari birortasi hech qanaqa batlar, hech qanaqa qandaydir qo'shimchalar, vitaminlar uni qabul qilgandan keyin bittada sizni homilador qilib qo'ya olmaydi. Bu butunlay kompleks organizmning holatiga bog'liq. Misol uchun qandaydir siz shu homiladorlikni rejalashtirib, nimadir vitamin planingiz bilan ichsiz, bu yoqda eringizni qandaydir kasalligi, infeksiyasi bo'lsa yoki o'zingizni bachadoningiz endometrit bo'lib yotgan bo'lsa, nima ichishingizdan qat'i nazar, sizda kasallik hali bor, boshqa kasallik bo'lib turganligi uchun bu qabul qilgan narsalaringiz, vositalaringiz umuman ta'sir qilmaydi, chunki asosiy muammoni bartaraf qilmaydi u narsa. Shunday ekan, misol uchun foliyaviya kislota, yarina yoki regulon yoki difaston kabi preparatlar sizni homilador bo'lishingizga sabab bo'la olmaydi. Shu dorini ichib siz homilador bo'ldingiz, zo'r bo'lib ketdingiz demaydi. Misol uchun aytganda, xlamidiya yoki stafilokokk yoki shunga o'xshash bakteriyalaringiz bo'lsa sizda, o'ylab ko'ring. Shu sabab bepushlik deb yurgan bo'lsa, siz bu yoqda qanaqa dori ichishingizdan qat'i nazar, u infeksiyalar sizni urg'lanishingizga to'sqinlik bo'lib yotaveradi. Oqibatda baribir homilador bo'lmaysiz. Ammo lekin shu infeksiyaga qarshi qandaydir kerakli bo'lgan antibiotikni qabul qilib, infeksiyalar nobud bo'lsa, qo'shilganingizdan keyin shu qo'shimcha vositalardan foydalanib homilador bo'lishingizga imkoniyat yaratishingiz mumkin. Endi reklamalarda, ijtimoiy tarmoqlarda, internetlarda marketing tomonlama har xil videoroliklar ishlab, sizni chalg'itib, sizni ichki dunyoyingizga psixologik yondashuv bilan ta'sir qilib, mahsulotini sotib olishingiz uchun ishlab chiqarilgan videolarga darrov laqqa tushib, ishonib ularni boyitib tashlayvermang. Bu narsa aslida yaratganning shunday bir inomiki, homilador bo'lishga hech qanaqangi bir dori yoki tabletka tabiiy jihatdan kerak emasda asli. Turtki bo'la olmaydi endi. Sog'lom organizm bo'lsa, unga hech qanaqa qo'shimcha qandaydir dori ham, malham ham yoki oziqa ham kerak emas. Birinchi navbatda ikkala organizm toza bo'lish kerak, sog'lom bo'lish kerak. Vaqtida, kerakli vaqtida qo'shilganda bo'yinlar qolib ketaveradi. Ammo misol uchun yosh kelinlar, yosh kelin-kuyovlar turmush qurdi. Har doim ham birinchi oylikdan u homilador bo'lish kerak degan emas. Chunki ular organizmi o'zgacha. Kelin bola, kuyov bola o'ziga xos bakterial muhitga, ya'ni organizmi o'ziga xos hujayralarga ega. Ular hali bir-biriga o'rganish kerak, bir-biriga tushib ketish kerak. Toza olgan motoringiz ham ozgina boshida dig'illab ishlab turadi, keyin-keyin vaqt o'tishi bilan shikillab ishlab boshlaydi deydi-ku. Shunday ekan, yangi narsa baribir yangi. U shu narsaga, shu ish faoliyatiga o'rganib ketganidan keyin o'zini faoliyatini ravonlashtirib olishi mumkin. Kelinlar ham shuning uchun to 12 oy o'tmaguncha bo'yida bola bo'lmasa, xavotirga tushmasligi kerak. 4-chi oyda, 6-chi oyda, 8-chi oyda, 3-chi oyda bo'lib ketishi mumkin. Bu ham normal holat hisoblanadi. Hatto 10-chi oyda, hatto 1 yildan keyin 12 oy homiladorlik hosil bo'lmagan vaziyatda va bu davrda 12 oy ichida haftada kamida 3 marotaba jinsiy aloqa muntazam 12 oy davomida qilib yurilsa, shundagina 12 oyda ham bo'yida bo'lmasa, bunda birlamchi bepushlik vaziyatimikan deb tekshiruvlar boshlash mumkin. Undan oldin ayol kishiga tegmagan ma'qul, ya'ni kelinga. Eng birinchi o'rinda kuyov bola hamisha shu 3 oy ichida homila bo'lmasa, o'zini tekshirtirish kerak. Birinchi navbatda spermogramma tekshirtirish kerak, ikkinchi o'rinda jinsiy yo'llar bilan yuqadigan infeksiyalarga analiz topshirish kerak. Asosiy mana shu narsalari unda toza bo'ladigan bo'lsa, yaxshi chiqadigan bo'lsa, kelinni tekshiruvga shaylansa bo'ladi. Lekin bir yilgacha iloji boricha kelin shu paytgacha sog'lom bo'lgan bo'lsa, uning menstruatsiyalari yaxshi kelgan bo'lsa, tana ko'rinishlari yaxshi bo'lsa, hammasi joyida shu kungacha qattiq qandaydir kasallikka chalinmagan bo'lsa, uni bezovta qilib organizmiga qandaydir tekshiruvlarni hali ko'rmagan ma'qul. Xo'rasho. Keyingi savolga o'tamiz. Doktor Ishchanov like bosdim, bilsangiz bilarsiz debdi. Olinglar, olinglar likeingizni oling. Men qarzingizdan chiqa olmay yurmay, boshim baloga qoldi. Hozir o'zi voy bo'y. Barmoqlaringiz bir aziyat chekmadimi like bosganingizga? Kitobimizda urologik ma'lumotlar qayerda deb so'raganlar. U harfiga kirasiz, urologiya bo'limiga kirasiz. Barcha mana urologik ayollarga, erkaklarga tegishli bo'lgan
Masalalar o't uydu, kasallikka tarif, ma'lumotlar, sabablar, davosi, retseptlar. Yoki mana J harfiga bossasiz, jigar mavzularining tepasida jinsiy mavzular. Bu jinsiy kasalliklar, jinsiy ma'lumotlarga to'la bo'lgan bo'lim hisoblanadi. Yoki G ginekologiya bo'limiga kirasiz, mana bu yerda ayollarga tegishli bo'lgan barcha ginekologik holatlarga o't uydu, sababi va davo choralarigacha maslahatlar bor. Bu innovatsion mobil ilova kitobimizni iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlar yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachatlab olishingiz mumkin.